farzandidan kutgan narsani ololmayotgan onalarga maslahat albatta yozma ishlanadi birinchi qadam o'zingizga savol bering ya'ni farzandingizga qanaqa munosabatda bo'lishingizni va u sizga qanaqa xulq atvor namoyon qilishini istaysiz bir boshdan yozib chiqing men gapirganda diqqat bilan tinglasin topshiriq bersam bajarsin tushuntirsam tushunsin iltimos qilsam xo'p deb qilsin o'zim istagan narsa bilan mashg'ul bo'lsam xalaqit qilmasin ishimni oxirigacha qilmagunimcha meni chalg'itmasin birovlar oldida har qilib meni sharmanda qilmasin ovqatni hamma bilan o'tirib yesin kiyimlarini shkafini tartibli tutsin baqirmasin arazlamasin mendan alam olmasin kayfiyatimni buzmasin deb yozib chiqasiz ikkinchi qadam yuqorida yozilganlarni qanchasini o'zingiz bajarasiz tahlil qiling qanchasini o'zingiz bera olyapsiz bolaga o'zingiz bermaganni bola qaytarmaydi men gapirganda meni diqqat bilan tinglasin deysiz lekin bola kelib gapirganda siz uni diqqat bilan eshityapsizmi